Leksiyelerimizin tamamı hürmetlik vatandaş. Bugün çislağ 2021 yıl 6. ayının 15. günü. Endeki mavzumun da vatandaş. CNN G'arb lageri qo'l tutishib, Jungo'ga zarba berdi. Jungo qanchalik andisha qiladi deb ko'rsatdi mavzuli xabar. 6. ayının 14. günü Van orbiti e'lon qilindi xabar. Bundoq başladı. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden Washingtonning qadimiy do'stlari bilan qo'l tutishib, Beijingning xarajlariga qarshi turib, siyosatni zo'r g'alaba qildi. Dunyoda ikkinchi darajali iqtisod davlatining ilgirlash yo'lini cheklash uchun kerak bo'ladigan quruq so'zlashlar emas. CNN axborot to'g'ri 14. kuni bunday ko'rsatdi. Amerika mushu haftaning oxirida Angliya, Germaniya, Fransiya, Italiya va Kanada, Yaponiya qatorli sanoatlashgan sanoat davlatlari bilan ittifoqlashib, Jungoni bir necha 10 yildan beri eng qattiq ayiblash bilan aybladi. Beijingning Uyg'uristonda kishilik huquqqa tajovuz qilishi va Uyg'urlarni majburiy emgakka solishidan tortib Hong Kongga, Tayvanga, Janubiy dengizga aloqador talash-tortishlargacha 7 davlat guruhi Jungoning yeg'iriga tegib, Jungo bilan qarshilashdi. Uningdan boshqa dunyodagi bu eng boy demokratik davlatlar yuqumli virusning manbaini mustaqil tekshirishni ilgari surdi va Jungo tijorat ta'sirini kengaytirayotgan bir yo'l, bir belbog' tashabbusining o'rniga qo'yishga tegishli bir loyiha o'tirib qo'ydi. Garchi bular og'zaki bayonot e'lon qilgan bo'lsa-mu, Amerikaning bu diplomatik hamkorlashuvchilari Washingtonning nazaridagi savdo tijorat, fan texnika va muhim strategik masalalarda va eng zo'r tahdid masalasida yanada oldiga bir qadam tashladi. Sobiq prezident Trump Beijingga so'z iborlarda qattiq bo'lsa-mu, Jungoning shirkatlarini embargo qilgan bo'lsa-mu, lekin ko'rikni salmay turiblar, ko'rikni ko'ydirib tashladi. Shunga Amerikaning ittifoqdoshlari bilan haqiqiy birlik saf qura olmadi. O'xshash 7 davlat guruhi Uyg'uriston va Hong Kong masalasi, Tayvan bo'g'ozi, Janubiy dengiz va Sharqiy dengiz muqimligi masalasida amaliyotda yo'l qo'yish bo'lgan harakat va detallarni o'tirib qo'ymaydi. Singapur davlat universiteti sayohat tadqiqotchisi Alexi Kopri mundaq dedi. Yarashtirg'il bo'lmaydigan qimmat qarashlar farqi Jungoning savdogarchilik va zo'ravonlik shakli tufayli kun sayin kuchayotgan sirkulash, ikki tarafga ayrilish va raqobatlashishni o'zliksiz kuchaytirmoqda. U mundaq ko'rsatdi. G'arb davlatlari aslida qurilish taraqqiyotni cho'rdigan holda savdo tijorat ta'minlash liniyasi va qimmat qarashlarining turtkilash ramkasi ichida raqobat o'zliksiz shakllanmoqda. Bugun leksiyalarimiz tugadi vatandoshim. Bugün muhakemini keyin qoldiraylik, bir do'stimiz kelib qoldi. Hammalar xushvaqt bo'linglar. Alloh sizlarga umr ato qilsin. Yaxshi kunlarda uchrashaylik vatandoshlar.